2020 yil 13 sentyabr kuni soat 9:00 noma'lum shaxs o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida Shofirkon tuman Shodlik mahalla fuqarolar yig'ini Ashrafiy ko'chasida joylashgan fuqaroning do'koniga xaridor sifatida kirib, sotuvchining chalg'iganidan foydalanib, do'kon ichidagi ish stoli ustida turgan bir dona bahosi 900 ming so'mlik qo'l telefoni apparatini yashirin ravishda o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan Shofirkon tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tergovchisi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur jinoyat olib borilgan dastlabki tergov hamda tezkor qidiruv harakatlari natijasida do'kon ichida mavjud bo'lgan kuzatuv kameralaridan yozib olingan video yozuvlar natijasida jinoyat istig'izidan fosh etildi. Shu sababli hurmatli tadbirkorlar, o'zlaringizga tegishli bo'lgan tadbirkorlik obyektlarini kuzatuv kameralari o'rnatishingizni hamda hushyorlikni oshirishlaringizni so'rab qolamiz. O'sha video kuzatuv orqali shu yigit topildi. U yigitga tegishli choralar ko'rildi. Hammani hushyorlikka da'vat etaman. Rahmat ichki ishlar bo'limlariga. Jinoyatni fosh etilishida esa mazkur savdo do'koniga o'rnatilgan kuzatuv kamerasi yozuvlaridan foydalanildi. O'zini uddaburon hisoblagan jinoyatchi afsuski aqlli moslama nigohidan qochib qutula olmadi. Shu o'rinda hurmatli tadbirkorlarga bugungi kunda shu kabi o'g'rilik va firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar sodir etilishi ortayotganini hisobga olgan holda ogoh bo'lishlarini hamda savdo nuqtalarida kuzatuv kameralardan foydalanishlarini tavsiya etib qolardik. Zero xalqimizda o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan naql bor.